Tog'li Qorabog'dagi mojaro faqat Ozarbayjon va Armaniston o'rtasidagi ziddiyat emas. Unda ko'p o'yinchilar bor, lekin mushtarak manfaatlar yo'q. Bu safargi urushning ilk kunlarida eng faol bo'lgan o'yinchi Turkiya bo'ldi. U Ozarbayjonni qo'llab-quvvatlaydi. U buni avval ham qilgan, ammo ancha ehtiyotkorlik bilan. Endi esa Anqara ochiqchasiga Ozarbayjon yoniga turib, Tog'li Qorabog'dan arman qo'shinlari butkul olib chiqilishini talab etyapti. Turk siyosatchilari endi hatto yarashuvga ham chaqirmay qo'ydilar. Ozarbayjonli qardeshlarimizning ishqal altındaki topraklarını kurtarma ve vatanlarını koruma mücadelelerinde yanlarında olduğumuzu belirtmek istiyor. Turkiya Ozarbayjonga qurol aslaha va harbiy texnika yetkazib beradi. Lekin Yerevanning Turkiya ochiqchasiga urushda qatnashayotganini va arman havo hududiga kirgani borasidagi da'volarni hozircha tasdiqlashning imkoni yo'q. Lekin ko'p ekspertlar Anqara borgan sari o'zini dadil tutayotgani borasida ham fikrlar. Uning bu ishonchi mintaqadagi boshqa o'yinchining mavqeidan farq qiladi. Rossiya. Moskva qariyb 30 yil mojaroga yechim topish harakatlarida faol bo'lgan va rasman betarafligini aytib kelgan. Lekin biroz tanaffus olgach yana vositachilik qila boshladi. Это трагедия. Мы очень переживаем, потому что и Азербайджан, и Армения, и Нагорный Карабах – это все территории, на которых проживают не чужие нам люди. Как вы знаете, я в постоянном живом рабочем контакте с премьер-министром Армении. Gap shundaki, Rossiya Armanistonda yirik harbiy bazasiga ega va qog'ozda kollektiv xavfsizlik haqidagi kelishuv doirasida hujum bo'lgan taqdirda u o'z ittifoqchisiga yordam berish majburiyatini olgan. Lekin xalqaro qonunlarga ko'ra Tog'li Qorabog' Ozarbayjon hududining bir qismi va rasman mojaro tan olingan chegaralardan tashqariga chiqmas ekan, Yerevanni himoya qilishga Moskva majbur emas. Ayni damda bu Moskvaga ham Armanistonga va ham Ozarbayjonga qurol sotishga xalaqit bermayapti va u AQSh va Yevropa ittifoqi bilan bir qatorda tinchlikka chaqirishda davom etyapti. We've joined our European partners and frankly many countries around the world to ask that there be a ceasefire and we've asked every international player to stay out of the region. Shu bilan birga Rossiya kabi Qorabog'dagi tinchlik jarayonining homiylaridan bo'lgan AQSh aftidan bu masalaga umuman qiziqmay qo'ydi. Buni balki tushunsa bo'lar. Amerikada COVID-19 avj olib yotibdi. Prezident saylovlariga juda oz qoldi. Tashqi siyosat haqida gapirilsa, hammaning diqqat markazida Qorabog' emas, Xitoy. China. Yevropa ittifoqi ham mojaroni yechishga bel bog'lamayapti. U yerda bu masalaga ta'sir qilish imkonlari yo'qligini ochiqcha aytishyapti. Va mas'uliyatni 1992-yildan beri tinchlik jarayonini boshqargan Yevropada xavfsizlik va hamkorlik tashkilotiga yuklashyapti. Yana bir muhim o'yinchi Eron. U ham Armaniston va ham Ozarbayjon bilan chegaradosh. Tehron Bokuni qo'llaydi va Ozarbayjon hududiy yaxlitligini hurmat qilish kerak deydi. Lekin amalda vaziyat ancha murakkab. Eronda ko'plab etnik ozari va armanlar yashaydi va Tehron Armanistonga o'zaro chegara orqali muhim transport dahlizini ochib bergan. Ko'plar Ukraina Armanistonni qo'llaydi deb o'ylashgandi. Har qalay ikkovi ham kuchli nasroniy an'analarga ega. Lekin Kiyev Ozarbayjonga dastagini e'lon qildi va uning hududiy yaxlitligini hurmat qilishga chaqirdi. Qrim va Donbas manzarasida bu Ukraina uchun nozik masala. O'z navbatida Gruziya o'zidagi mojarolar va bo'lginchilik tarixiga qaramay betaraf qolishni afzal ko'ryapti va hatto muzokaralar uchun vositachi bo'lishni taklif qildi. Ammo tinchlikka erishish jarayoni mana 26 yildirki davom etmoqda. Kelishuvga esa hali ham erishilmadi.